namoz o'qish makruh bo'lgan vaqtlar quyidagi vaqtda hanafiy mazhabi bo'yicha barcha namozlarni o'qish harom. Quyosh Quyosh chiqayotgan paytda. qiyomga kelgan vaqtda. quyosh botayotgan paytda o'sha kunning asri bundan mustasno quyidagi vaqtlarda esa nafil namozi o'qish harom bomdod namozining farzini o'qigandan to quyosh nayza bo'yi ko'tarilguncha asr namozining farzini o'qigandan to quyosh botguncha hanafiy mazhabi bo'yicha quyidagi vaqtlarda ham nafil namoz o'qish makruhdir tong otgandan so'ng bomdodning sunnatidan boshqa nafl namozlarini o'qish buning dalili ibn umardan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam fajrdan keyin bomdodning ikki rakat sunnatidan boshqa namoz yo'q dedilar tabaroniy rivoyat qiladi shom namozidan oldin nafl o'qish chunki shom namozini tez o'qishga amrlar bor undan oldin nafal o'qish shomni kechiktirish bo'ladi juma it haj nikoh kusuv husuf va istisqo xutbalari bo'lib turgan vaqtda bu vaqt imom minbarga chiqqandan to namozi o'qib bo'lgunicha davom etadi farz namozga iqoma aytilganda faqat bomdodning sunnatini tezda farzga ulgurish sharti bilan o'qib olish joiz assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh